Davlat soliq qo'mitasi tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra, 2019 yil 1-chorakda byudjetga soliq tushumi 18.4 trillion so'mni tashkil etdi. Bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 1.7 barobarga ko'pdir. Jismoniy va yuridik shaxslardan tushgan soliq tushumlari fuqarolar qonunga ko'proq rioya eta boshlaganliklari, tadbirkorlar esa xufiyona faoliyatdan voz kechayotganini ko'rsatadi. 1-chorakda qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha tushumlar 2 barobarga o'sdi. Qo'shimcha qiymat solig'i to'lovchilar soni esa 5 barobarga ortib 35 mingga yetdi. Foyda solig'iga to'xtaladigan bo'lsak, u o'tgan yilning mos davriga nisbatan 2.6 barobarga o'sdi. Bu turdagi soliqni to'lovchilar soni esa 32 mingtaga yetdi, ya'ni 5 barobarga o'sgan. Ko'rilayotgan davrda 49.700 nafar yuridik shaxs suv solig'ini to'ladi. Bu o'tgan yildagi ko'rsatkichdan 14.4 barobarga ko'pdir. Yer solig'i to'lovchilar soni esa 5.8 barobarga o'sdi va 75 mingtani tashkil qildi. Jismoniy shaxslar daromad soliqlariga keladigan bo'lsak, 1-chorakning o'zida jismoniy shaxslar daromad soliqlari qisqarishi tufayli ish haqqi fondiga soliq yuki kamaydi. Natijada korxonalar tasarrufidagi 169 milliard so'm mablag' qoldirildi. Avval soliq ko'rinishida byudjetga tushgan 1.7 trillion so'm esa ishchi xodimlari maoshiga qo'shildi. Demak, 1-chorakda 4 million 800 ming jismoniy shaxs daromad solig'i to'ladi. Bu o'tgan yilning mos davriga qaraganda 10%ga ko'p. Yana bir ma'lumot, 450 ming nafar shaxs soliq to'lovchilar safiga qo'shildi.